Assalomu alaykum og'aylar, mana bu ukamiznikini bir 2 oy oldin qilib berganman. Kuzda qilib berganman. Aka cho'ta rasxod ko'payib ketdi deb kelyapti bugun. Qarasa issiq suv chiqmay qo'yibdi, vashi karbyuratorga patsos ochmay qo'ygan. Qora tutun haydab rasxod ko'paygan действительно. Потому что patsos ochmay qo'ygan. Karbyuratorni mana boshqa joyiga tegmadik, просто suv sirkulyatsiyasini o'ngladik. Patsos ochmasa svichalar dishirib boradi. So'kchachib boradi svichalar almashdi mana. Mana karbyuratorda hech narsasiga tegmadi hali. Mana 100 gram benzinni ulab qo'ydim. Hozir ko'rasizlar mana 2 oy bo'ldi mana shu karbyurator qilinganiga. Bitta chiqib kelgan ko'raylikchi necha kilometr yurardik. Qara, shahar stilida 1 2 3 qilib, 4 yurib olib yurmasdan ilojisi 2 3 2 3 qilib aylanib tush. Mana ketyapti, hozir ko'ramiz. Mana kelyapti, xudo xolasa ko'ramiz necha kilometr yurdik. Ko'chir mashinani. Kilometraj necha oldi? Necha bo'ldi kilometr? Shu. Hozir mana ko'ramiz necha kilometr yurganini. Necha bo'ldi? 2 kilometr 200 yurdi. Ona tayda oshib qolgan benzin, qarab tur lozim, oshlangida benzin ham qaytib tushadi ichiga. Ushab turma oshlangini bunday qilib. 2 kilometr 200 yurdi. 100 gram benzin bilan. Mana og'aylar tayda oshib qolgan benzin. Karbyuratorda ichida benzin bilan borib keldi. Karbyuratorda ichidagi shunday turibdi deganim, baklashkaning ichidagi benzin bilan borib keldi. Mana baklashkan tayda oshib qolgan benzin. 100 gramni ko'ruvding-a o'zing-a? Ровно 100 grammidi? 100 gram. Necha kilometr yurding? 2. Kalkulyatoring yo'q. Hozir mana. Tak, 100 gram benzin bo'lamiz. 2.2 ga barobar. Necha litr ichibdi? 4,5 ta. 100 ga 4,5 ta ichdi. 100 gram benzinni bo'lamiz 2 kilometr 200 ga. 100 ga 4,5 ichdi. Mana 2 oy oldin qilib berganman. Pretenziya qilib kelibdi aytamanda. Gapimga ishonmasdan. Mana yana tagida oshib qolgan benzin, mana shuncha benzin oshib qoldi, yana bir 100 metr yurardi mashin bilan. Mana shunaqa og'aylar. Hali adashib, zapravkalar oldab qo'ysa, yo bo'lmasa faqat qisqa masofaga minadigan bo'lsanglar, unda rasxodda hisoblamay ham qo'yaringlar. Rasxod unda ko'p bo'ladi, qisqa masofaga minsanglar. Mana patsos ochmay qo'ysa, ashunda rasxod ko'payib ketadi. Patsos zaslomkasi ochish kerak, issiq suv обязательно chiqish kerak karbyuratorga. Biz patsos to'g'ri ishlaydigan qilib qo'yamiz. Mana shunaqa bo'ladi og'aylar mana.